Salam ultra, bugungi videoda hamma moblar menga qarshi videosini olamiz. Короче, videoga go. Hamma narsani unutyapsan. Qo'chqorjon, o'ylab qol. Men ko'rsatishim kerak obunachilarga qanaqa iflosligingni. Ana, what the qo'y qo'yapti. Qoch. Shoshma, quyida tagi shunaqa ko'rgan. What the hell? Qoch, qoch. Molga tag'i turib qotamiz degan paytimda o'ylayapti, qo'y qo'layapti meni, mol qutqar desam qutqara olmaysan, sen mol ham xavfli. What the fuck? Zombi kunduz kuniga bo'q bormi? Qo'y qo'layapti meni. To'xtash, ey. To'xta. Zombi yo'qolgan. What the fuck? Nima, tupuramiz. Hech bo'lmasa qo'ydan qutuldik degan umiddamiz. O'chqardi, ana. Akacha, kitob aka, kitobni bitta ko'raylikchi, nimalar bor ekan bunda. Iye. Ha, bosib tursa ekan. U yerdan kitob, u bunaqa narsalar. Xullas, mana shunaqa maxluqlar bo'lar ekan, короче, ko'rdik. Mana qo'y chiqqanini ko'rgan edik. O'tan maxluq qaynamiki? Bo'lsa, quchab olsa deb emasam, bu yoqda bitta tugachadi. Tez daraxt chop. O'ta katta mol emas-ku, qotishing shart emas. Давай, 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 давай. Qo'chqorjon, yo'qol. Nima, men tog'oq yig'ib seni bo'ldi, unutishing kerak edi. Obo, video oxirigacha buni o'ldirmasam, u meni o'ldiradi. Maki ko'chanak. Qoch, qoch, qochib, qochib ur, qochib, qochib ur. Ha, sakra olasanmi? Давай. Ha, kallasi yo'q. Va bu qo'y qo'yligini boradida. Qo'ydan qutuldik, obunachilar. Yaxshi, 3 ta daraxt olishga успеть qildim. Birinchi кирка. Qo'chqorjon, yaxshi yotibsanmi? Yo'qolib ket. Ko'zimga ko'rinma. Birinchi o'rinda tosh, keyin o'tish o'ylab ko'ramiz. O'tani temir. Qani, olg'a, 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 olg'a. O'g'il bersang ham bitta cho'tagiga qo'yib qo'yaman-da. Ha, mana shu yomon himoyachi bo'lyapti, chig'or. Yoma, yu, dahshat qurollar. Yu, dali. Birinchi o'rinda кирка yasayman. Qandaysan, qo'y? Yaxshimisan, bola chaqa yaxshimi? Hozir o'ldirsam meni o'ldirsan, uzr. O'lda olmayman seni. Qilich yasab olay, keyin o'ldirishga harakat qilib ko'raman. Va ko'tanak qo'y. Maka, ma, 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 ma. Qo'chqorjon, o'lib ket. Sen qo'chqor. U ko'tanak ekan. Endi nasamni qayerdan topaman degandim. U yana bitta temir. Yana temir. U кирка ga ekan, mana shundan qo'yib yuboramiz ekan, obunachilar. Nasamni ham topdim. O'zingdan kattaga tashlamagin zinhor, inangni ko'rsatcha bir kun. Yemagan gapni aytdim. Ana ikkinchi qo'chqor qani? Qo'chqorjonlar, qayerdasanlar? Tupurdim bo'lmasa. Ketdi, temirni olamiz. Birinchi lamani ham xerrovi bormikan, qiziqamiz. Lama o'zi iflosi, ammo ye, xerrori yo'q ekan. Demak, lamani qirib tashlasak bo'ladi. Ha, ha. Hihihi. Yo, баг bo'ldimikan? Yo, bilmadim, tupurdim, короче. Leza, tu, leza. Lekin cho'chqaniki aniq bo'lishi kerak. Ana aytdim-u, блядь, nima balo bu, o'rgimchakmi? Bab seni o'ldiraman. Yo'q, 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 yo'q. Necha jonim qoldi? U ko'tanak cho'chqa. Tuya senga-chi. Undan sekingina temir olsam bo'lardi ekan. O'ldirman, o'ldirman deb yuribman. Sen quchganingdan keyin o'ldirsan, darma yet. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. O'qondan dahuya zombi kallasi keladimi yana? U ana. Oddiy zombi. Oddiy zombi ham xavfli bo'lishi kerak. Aytdim-ku, aytdim-ku. Блядь, nima balo bu? Yonib ket, ko'tanak. Maqsad aytmabman, maqsad 5 kun yashash. Короче. Dahuya o'limga bor. Hamma narsa oxiri axir. Nima qilay? Zombi yo'q ketgani yaxshi bo'pti. Кирка kerak. O, bu yo'qolib ketgan. Zombini o'zi xir, iflos. Yana kamiga u palakat bo'lishi kerak. Nimaga u? Qani anaqa? Nima dedi? Xullas o'sha tushunib olyapti. U yana bitta temir. Bemalol броня yasab, u yana temir, u temirni ko'pligini. U ana dahuya temirim bo'lib oldi. Endi birinchi qo'chqorni o'ldiramizda, qo'chqordan qochib ketamiz. Degan qo'chqorni avval topishimiz kerak. Qo'yjon, qayerdasan? Bu skeletni aytmadim men. Qo'chqor! Qayerdasan? Cho'chqa emas, qo'chqor. Yopon, yudali, muncha ko'p bular. U, 3 ta blok har doim xavfsiz bo'lgan, faqat skelet kelib qolmasa. Ko'tanaklarning qirib tashlaymiz. Iflos zombilar, senlarga bo'q bormi hozir? Ko'tanak, pas. What the fuck? Nima bu? Bu ke naxu. Ke, ruhing yetadimi kelishga? Aqling bormi? Ye, yo'q qo'lim. Qoch, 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 qoch. Voy бля. Hamma narsa xayr, hamma narsa qo'rqinchli bitta. Masxara bo'ldi, ko'rdinglarmi? Iflos. Kelsa lekin дух iga o'tirdi. Hammasi mendan qo'rqadi. Mendan endi. Men-ku. To'g'rimi? Na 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 na. Короче, qishloq qidiraylik. Qishloq topmasak bo'lmay ketyapti. Yo, dali. O'rgimchak xeroyiga bo'ladimi? O'rgimchak emas, cho'chqa xeroyi. Cho'chqa juvon. Qisib turing biroz. Zombi bolasi. Yo'ma, yo'q, o'tirma. Zombi bolasi, zombi bolasi, zombi bolasi. Skelet. What? What the fuck? Короче, asabim o'ynatmayman. Men narsamni topganimdan keyin o'ynayman. Kunimcha kunduz tushib ketdi. Короче, ikkinchi kun o'tib ketdi. What the fuck? Muncha ko'p zombi, hazillashyapsanmi? Hammangni kunduzga chiqarib o'ldiryapman. What the fuck? Muncha tez bular. Qoch. Qochmagan, omad qochgan mard. Bu qarasa tez oshib ketgan bular. Vojim g'alati-ku. Qaramasa tez oshishdi o'rniga bor. Yo, dali, lekin ishlasam bo'lmagunicha butun boshli zombilar qo'shini-ku. Tiniq o'laman, yo'l bunacha qoch. Zombi qo'shini qo'llab ketyapti meni. Voy dod. Qishloq, qishloq, qishloqda hammayni yirtaman. Ha, nima bo'lar ekan? Qalay bo'lar ekan? Ko'tanak. Zombilar hammangni qirtashadimi? Qirtashadimi? Endi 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 asar butun boshli qo'shini qirtashayman, bilasan. Короче, qishloqda ham o'maramiz. Birinchi o'rinda mana qo'chqoralini o'ldirib qochamiz. Ye? Xirroga namadimi? Omad. Qishloqi jon qishloqi, hammadan ham qishloqi. Potato va non. O'cha. Mana qo'y, yotoqda ham olib ketamiz. Nima, olsa mana uni o'ldirdim. Ha, mayli, turamiz. Mana shu uxlab qolaman. Bo'ldi, mana shu meni bazam, turdim. Mana shu meni bazam, menga farqi yo'q. Ikkinchi kun. U, gul, qandaysan? Seni sog'inib ketdi. What the fuck? Nima u hamma narsani yo'qotdim. Faqat inventarni yo'q qo'yadimku. Yana nas bosib ketgan qishloqqa yetib keldim. Jallotlar. Narsalarim qani? Birinchi o'rinda ikkinchi kunda дохуя narsaga erishaman deb o'ylamadim. U mana qo'yadi. Tek bironta narsam yo'qolgan bo'lsa, qara, qishloqlarni qirtayman. Birinchi o'rinda yotoqni bosib qo'yaman. Nihoyat. Va qishloqda o'marib chiqaman. O'zi o'maradigan uyim bormi? Bu bir tinga qimmat uy. Aa, faqat bunda yotoq bir narsa, bir narsa. Go'limni o'ldirmaymiz, go'lim chunki menga anaqaga kerak. So'qchilikka. Qishloqni ham o'ldirib ko'ramiz. Yo'ma-yo, qanaqa iflos qurollar bular, menga faqat pechka kerak. Shu vaqtgacha o'xshaymadimi? 10 ta temirim bor ekan. A, qishloqda nimani qilyapsan? Nimani yo'qotding? Sukajon! Qani xirroning bormi seni ham, ha? Bilmayman deysanmi? Ha, xirroning yo'q ekan, demak hamma qishloqlarda qirib chiqishi mumkin. Demak hamma mupa emas ekanda. Nima u birovning uyini o'marayapsan? Yo, o'zingning uyingmi? Короче, mana katta uy menga bo'ldi. Hammangni haydab chiqaraman. Tirik qolaring, bu meni uyim. Qazashni meni uyim emas ekan, musor ekan bu uy. Qasdin nima qurgan? Yuntalik. Kim mani itga qo'ydi? Yemani zavurmisanlar. O'lishimga bir daqiqa qoldi. Potato va non yeb olishim kerak. Aytaman, o't xirro bormikin degandim. Hozir non to'liq narsani olib ketmadimmi? Akacha, molli xirroni kim ko'rmoqchi? Hamma ko'rmoqchi, shu uchun o'ylab yuboramiz. Mana molli xirrori. Qoch, qoch, uchadigan xirro. Golem meni himoya qil, ana parazitdan. Yoni. Давай, golem bilan molli jangi. Mol yutadi, aytdim-ku. Ahmad golem sen cho'tkiysan. Bilgandim-da. Qo'chqor bilan urishib ko'raman. Potato ham nonim yo'q ekan, men bechara. Mana nima u? Teri ekan. Mana zaharli go'sht bo'lishi kerak, shuning uchun pishirib yubormaymiz. Pishdingmi? O, pishibdi. Shoshmadi. Golem bilan qo'chqorni jang qildi ko'ramiz. Qo'chqor juvan o'lib ketdi. Texnik narsasiligimi yo'q bu? Ha, tovuqni jang qildi ko'ramiz bo'lmasa. Tovuqqa o'zi ishoncham yo'q-ku. Bu tovuq. Manga qara, u xirroga aynan. Ana boshlandi. Yarimta jonim bor, golem yordam ber. Давай, молодец. Golem gigachat. Golem eng zo'ri. Golem hech qaysini tashlolmaydi. Tovuq ham, qo'y ham bekorga aynamagan. Давай, pish. Mana nihoyat, go'sht nyam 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 nyam. Qo'nim to'ydi. Tunam hech bo'lgisi kelmayapti. Golemda sodiq o'rtog'im bor ekan, hech kimdan qo'rqmayman, O'lib ket. Qoch, qoch. Golem yana bitta pateshka qil. Давай, golem. Mol bilan yana bitta jang. Mol yutkazish 100%. Aytdim-ku. Golem eng zo'ri deb. Cho'chqa bilan ham jang qildi tamam. Cho'chqa juvon. O'lib ket. Golemdan hammasi qo'rqib qolibdi-yu. Mushuk ham xirroga aylanarmikin? Yo'q, aylanmasmikin? Mikin? Mikin? What? Mushukdan taynaqa chiqadimi? Nima u qochib ketyapti? U qo'chqorjon, agar xirroga aylanmasang o'ldiraman seni. Qo'chqorjon, xirroga aylan. O, mani ko'zimga qara. Ko'zimga qara, xirroga. O'yla. Woo! O'yla! Golem, qaytasan. Do'stim bitta pateshka qo'yib ko'r, bu yoqda. Qani endi golem bilan qo'yning jangi. Qo'y ham ancha kuchli, lekin golem, baribir golemda. Давай, давай. Молодец, golem, golemda. Golemdan foydalanaman. Aniq o't xirro bormikan? O't xirroga aylansam yo sen hisob emasmi? Iye, yo'q, xero emas ekan. Demak. Tovuq go'shti, mol go'shti. Hozir to'xtaydi, pishganlarini olay. Pishgan, qani, xirroli go'shti qanaqa ekan? U jon berar ekan bu go'shtim, foydali ekan-ku. Temirdan bitta zix ham olaylik desam. Akacha, mana narsani ham solib qo'yaveramiz. Ha, bu faqat mana shu pishar ekan. Pish bo'lmasa. Oo, hammasini ajoyib g'aroyib qilib yotadi ekan, tushunarli. Qilich yasaymiz. Temirli qilich urg'uni kuchi yo'q bo'ladi. Hozir men bitta cho'chqani jang qildim-da. Cho'chqajon, boshidan. Qishloqdan olganim cho'tki bo'ladi lekin. Cho'chqajon, heroga aynan. Yo'q, yo'q. Yo'q, keyin давай men jang qilaman o'zim. O'zim uchun men yengaman sen ko'tanakda. Cho'chqaning va mening batilim. Va men yutdim. Menda endi san ko'tanak mani o'ylasa ko'p o'yladingmi? Yana mana shu bir tenga qimmat tuzoqqa tushib ketdim. O, o'zicha tashlayapman mana. U bo'lmaydi-da, u bil. He-he-he, senlar endi tufusanlar menga. Men endi kuchisi bo'ldim, братишка. Он картишка. И, moljon, nima u? Nima ketyapsan? O'zingdan o'zing men go'limdan kuchi bo'lib ketdim. Go'lim kerak emas ekansan, bo'ldi, uxlading. Temir kerak menga, shucha seni yo'q qilaman. Go'limga o'te. O'ydat. Ko'tanak. Ko'tanak deyman. Qishloqqa nima qarayapsan, nima qarayapsan? Ha, yo'q, xir ro'yan emas ekan. Tushunarli. Uzrullo. Obod tepadagi uylarga ham chiqib kelganim yo'q. Bitta xirroni chekkiman urushmadim. Uji qo'rqib qolishibdi hammasi mendan. Man endi eng zo'riman. Keladiganlaring kellaring. Voy go'lim, sen endi kerak emas ekansan. Uzrullo, shuncha o'lib ketasan. Avval hamma narsani tayyor qo'yaylik. San nima sotasan? Sotib olaman. Yaxshi. Nimadirlar sotib olish ketadi. Uzr go'lim, senga to'xtab tur. Bo'lganini qo'limga olamizda. Yo'q, bunisini olamiz. Uzr go'lim, xafa bo'lmaysan. Temirchilik, temir narsa menga kerak. Uzr. Men o'zim shuncha mehnatlaringga rozi bo'lasan degan umiddaman. Emasmi? Go'lim vachcha o'lib ket. O, sen sani sharafingga hech bo'lmasa gulingni qaytarib beraman. Dudun dudun. Tun bo'lmayaptimi? Yo'q, qotib qolganmi tun? To'xtayadi. Shu vaqtgacha tun bo'lishi kerak edi. Voy garvaz! Voy garvaz, endi vaqt ishlaydi shu vaqtgacha men. Unacha men tun bo'lmaydigan qilib qo'ygan ekanman. Shu vaqt sevib o'tmayapti degan. O'shancha bu ikkinchi kun emas, uchinchi kun bo'lishi kerak, to'rtinchi. Hamma bular menga qarshi. Obunachi, mana shu videoni 30 daqiqadan beri olyapman ekan, demak, quyosh yurasanmi? Ha, endi yuryapti quyosh. Qotib qo'ygan edganda quyosh ham, ey. Короче, maqsadni 5 kun qilmaymiz, olmos topishlaymiz. Bo'lmay ketyapti. Olmos topishgunimcha yo nezaga borib kelsammikan? Yo, yo, 5 kun dedimmi? 5 kun endi. Ikki so'zdan ason izidan qaytmaydi. Короче, yerda kovlab ketamiz. Salom qo'chqoralilar. Yo'q, men yo'q ekanman. I. Ko'tanagi, san hali menga tashladimi u? Yo'q, menga tashladimi u? O, bu yoqqa o't ko'tanak. Ruhing yetadimi, aqlingami? Aqling ham yetmaydi, ruhing ham yetmaydi. Va, darmiyet. Aka, men bu yoqdaman. Qo'ydi teskarisi. Ha, sanga emas u, menga yengish. Ayniqsa mol ham, molga ham tupurganmiz. Molni ham xir bosib qo'yganda oqibatida bu yotoqqa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom demaysanmi? O, qo'chqorlar. Mu bular. San hali qo'noqning azobi berasan. Tushunarli. Tushunarli. Sanlar menga emas ekan. U, ko'tanaga, san hali menga tashiysan. Mana cho'chqani ham ulib yuborish kerak. Bu ko'tanaga ham aqliga maxluqqa aylanib qoladi. Iye. Iye. O, eshakni xerrovi bormikan? Sinab ko'raylikchi. Eshak xerroviga aylansam? Yo'q. Nima, mol, cho'chqa, keyin bir narsalar ekanda xerroviga aylanadigan. Sanchi ko'tanak? Yo'q, bu ham emas. Короче, pastga kovlab ketamiz. Dun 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 dun. Pastga kovlashim belgi shundoq otif uradida. U tun boshlanibdi mana nihoyat 3-kun. Tunda bir Tezroq uxla, uxlada. Mana nihoyat 3-kun. 3-kun. Tayi tong obunachilar. Endi boshqa joylarda ham sayr qilib kelamiz. Boshqa narsalarni topamiz. Короче, xirrolar, to'xtadi. Daxuya narsa bo'lib ketdi-yu, bitta narsa yasasa bo'lar bu yerda. Madullar yasasa bo'ladimi? Yerdan yasasa bo'lar ekan bularni. Oho. Olmossiz yasab bo'lmaydigan narsani o'zi yo'q. Buni yasasa bo'ladi. Olmos topsam bo'ldi. Olmosga endi go'l pastga olib ketamiz. Chiqilib suv tushib qolma. San uchun bu juda ham degunimcha suv chiqadi. Dalla. What? Короче, san nariroqdan ko'p o'lamasam asabam o'ynab ketyapti. Chunki hech narsa topganim yo'q, hech narsa bo'lgani yo'q. Qo'chqajonlar, qandaysanlar? Bile. Ana tavakka ko'rmasdan ketaveramiz. Olmos! Olmosda o'g'lim ko'rdi ham hamma yoqqa qarab yurish kerak. Uy, yana olmos. Shu eng oson usuli olmos topish uchun shu Minecraftda birinchi qonunini buzish kerak. Yana olmos. Yana olmos yo'qmi? Olmosga erishdik. Короче, biz eng zo'rimiz. Olmos topdik. Olmos topdik. Olmos, olmos, olmos. Endi tepaga chiqib ketamiz bo'ldi. Tepaga chiq. Olmos topish shuncha oson bo'ladi deb hech o'ylamadim. Tashqari dunyo. Qandaysan qo'chqarani meni uyimga yetkazib qo'ya olasanmi? Yo, o'zingni yetkazib qo'yaymi? Qo'chqar juvon aynala qol. O'lgunimcha jang qilaman, deb turganimda o'lib qolaman. Oho, nimalarni ko'rib oldim men. Короче, tunga ham ozgina qolibdi. Birinchi epik narsamizni quramiz. Mana ko'tanakdan. Bo'ldi, qayerdan topaman? Skelet. Skelet qayerdan topaman bu skeletini? Bu nima? Ha. Qilich. Bu narsa menda bor edi, adashmasam. Yo'qmi yo'q aslida? Alda. Ya bitta super qilichimiz bo'ldi. 7 urunli ekan. Yaxshi. Muhimi ko'proq. U. U nimadir kalomating bormi seni? Yo'q, просто так. Qilich. Qanday, qanday? Men temir blokda ushlab qo'chqajon o'lib ket. Ё-моё! Uch. Ё-моё! Shuncha ham ko'p bo'ladimi? Tan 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 tan. O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. Bor, lekin Heroinni zarra choqchi yo'qmi senada? Narimaydilar. Yo'qmi, o'yimcha heroin bormi? Yo'q. Skeleto, qandaysan? Sani heroin bo'lish kerak adashmasam. Yo'q. Bum. Bratishka, bum. Bum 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 bum. O, jon uruni. O, skelet. Ket. O'lib ket. Iye, kim o'ldirdi meni? Xush kelibsiz. Qishloqqa turing o'rningdan, O, jodugar. Shu jodugar, o jodugar, basharasi odigar. O jodugar, jodugarni o'llash kerak birinchi. Va ana. Yo, dolli ko'rdingmi jodugarni qanaqa xir urgan ekanini? Ё-моё, sen kabi zombi keraksanlar. Блядь, qanaqa bu? Beka aynaqa golemni o'ldiribman degan his o'tyapti. Yondan, uy, qoch. Ё-моё. Yo'q! To'rtinchi kunmidi bu? Yo, uchinchimida adashib ham ketdim videoga. Yozib qo'yaman. Jodugar Heroinni ko'rdinglarmi? Skeletni ham Heroin bormi? Zombi, to'xtab tur. Ё-моё, skeletni ham Heroin bor ekan. Aytdim men bu skeletdan narsa ber, skeletdan narsa ber deyishyapti hozir. Nima balo bu? Nima bu? Nima san? Ana, kerakli narsalarni skeletdan olar ekanmiz. Skelet oddiy versiya kuchsiz bundan. Kuchli. Ё-моё. Oddiy zombilarga qarshi chiqolmayapmanmi? Enderman, seni xirroning shart emas. Yo, tale kirpida ham xirroy bor ekan. Бля, nima bo'ladi? Aytdim-ku, hamma moblarda xirroy bor deb. Yo, tale. Senlar yetishmayapsan, iltimos qizlaring. Ё-моё. Creeper potagani yaxshi edi hozir. Qoch. Yordam beringlar. Endi bekor o'ldim-da. Birinchi o'rinda skelet o'lamiz. Xirroy chiqadi. Shuncha xirroy. What the fuck? Uhu. Bularni hammasini qovurish vaqti keldi. Makillaring quyag'lar. Unada qolib ketganlaring ham kellaring. Sen o'l. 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 Kamera. Yo'qollaring. Ko'tanaklar hammangni qirib tashlayman. U, qirib urdim. O'rgimchak seni ham xirroling bo'lishi kerak. Degan paytimda bo'lmaydi. U kiyimi. Zombi bolasi. Ё-моё, shunchasiga qarshi chiqyapman. San rahm qillaring. Zombi bolasi, parazitlar ligasi. Urrom zombi. Birinchi ash parazit zombini yo'q qilish kerak. Ё-моё. Adash bro. Ular yechmaydi o'zi. O'lib qanday? What the fuck? Nima shunga qo'shib. O kunduzgacha tinch qo'yishmaydi-yu, unaqa ketishdi. Ё-моё. Ё-моё. O'lishasanmi? Yo'qmi sen? Qo'chqa bir kun meni o'ldirishga majbur qilding. Oho, tug'di xerrori. Qandaysan? Skeletniki. Uch qarani o'lib ketgan. O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. O'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket, o'lib ket. O'l, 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 o'l. Bu ko'tan ekan, tugamaydigan ekanda. Nechinchi kun? 4-inchimi yo 5-inchimi? 5-inchi shekilli. Ko'tana, o'l, parazit. Shu bitta parazit meni o'ldirmayaptimi? O'ldiryaptimi? O'chqajon qandaysan? Sukajon. Skelet o'lmay qol, o'lmay tur, o'lmay tur. Men o'ldirishim kerak seni. Mana nihoyat. Men shunaqa urushli joydan qutuldim. Oho! Yotdi-yu bu narsa. Ular. Mana ular kirdi. Короче, daraxtni cho'paykanmiz. O'zimizni qishloqcha hayot yaxshi edi. Hamma moblar deyordimmi, mana ko'rdingmi? Bir narsa qilib 4-kunmi, 5-kunni o'tkazib oldim. 4-kun edi adashmasam. Ha, bitta kun qoldi. Oxirgi kun. Qishloq topdim, qishloqda xurrom. Yalmog'iz iplos ekan, ko'rdingmi? Mabodo, mabodo, seni xerroing yo'q emasmi? Ko'raman. Sen yangi mobsan-da, shu uchun xerroing chiqmagan bo'lishi kerak. Aytdim-ku. What the fuck? Короче, o'zimga narsa qilib olay. Shu o'rinda verstak. Verstakda o'zini ochib qo'yadigan narsalar bo'lishi kerak. Yo-ma-yo. Pechkani qilayda, to'xtab tur. Pechkani qilib olaman. Pechkani olaman. Bunga solamanda. Qizilidan ber. What? Tufu ekan-ku. Mayli, mayli. Chumasa shuncha narsaga ega bo'ldik. Ha, ha, xirroyadi ko'rdik, to'g'rimi? Tavba, to'g'ri. I mana. Yo'q. Menimcha 100% emas. Oba, axuya zombini o'ldirdim-ku, yana nima kerak? Ha, shu jonga tegib ketishdi mashachi. Jonimga tegib ketishdi, ya'ni. O'lib ketdilar. Mana shu videoda necha trillion marta o'ldim ekan? Короче. Shu daraxtni chopmabman shu paytdan beri. Nohaq bironta narsa yasaolmasam. Skeletodan hey kerak ekanda, boshqa yema, keyin bir narsa u. Buni qayerdan topaman? Bu ko'z, Endermanning ko'zi bo'lishi kerak. Bu boshi. Demak, bu narsaga ham kerak. Tushunarli, tushunarli. Nima qilyapman? U, mana nihoyat. Ketdi endi qishloqda topgani. Qishloqdan o'tgan xirror o'shani o'ldiramiz. Ketdik, ketdik, ketdik qishloqda. Cho'diga xirror yo'q bo'lib qolmagan bo'lsin ishqilib. Nima bo'lsa ham shunaqa bo'lgan bo'lsin, yo'q bo'lib qolmagan bo'lsin. O'shani iflosni o'ldirgim kelib ketyapti. Hali ham bitta kiyinganim yo'q ekan. Ha, ko'tanak. Ko'tanak. Oho. Ehe. Yotoq. Yotoq qo'yishga guppani. Nezaga borib kelishim kerak edi. Nimadir qilishim kerak edi, obunachilar, nima qilishim kerak, lekin bilmayapman nima qilishni. Qorong'ida endi yaxshisi o'zimga uy quraman. Ha. Uy qurish atabni tinchlantiradi, hamma narsa qiladi xullas. O'zimga toshdan yebini zavod uy quraman. Mana uyga maylar. Aytib qo'yay, shunaqangi dahshat qurmayman. Tepaga sakrash qo'ymayapti, yaxshi. Shuncha ayni ham bor ekan. Sen aytgancha, san qishlog'i xirroga aynasanmi? Ko'zimga qara. Ko'zimga qara, xirroga aynamasang o'ldirma. Tupurma menga. Egangni o'ldirdim. Nima qilasan? Virus degan sen meni shunday eshik quraman, bo'ldi. Mana shu meni uyim cho'tkaydami? To'xta. Verstak. A, pechka. Pechka. Cho'tki. Verstakdan bitta eshik qurib olsam bo'ladi. Bella. Ana, eshik qurdim bo'ldi. Endi ana ko'tanakni skeleto xirroga aynan hozirroq. Chunki xirro holating oddiy holatingdan kuchsiz. O'zingni o'zing o'ldasan hozir. Ana, topdim xirro holatini va o'lib ketdim. Nima qildimi? Yo'qolib tur. Yo-mo-yo, nima bu? Echkimi? E, lama. Aytdim-ku, lamani xirro holati bor deb. Lama bu. Yo-ma, yo, echki ekan. Echki qayerdan kelib qoldi bu yerga? Echki? E, echki qayerdan kelding sen? Echki. Echkini birinchidan kim o'ldirdi? Men xirroga aylantirganim yo'q. Echki jon, echki. Hammasidan kuchlisi san ekansan. U menga kerak. Qamoqdan qochgan zombimi bu? E, ko'tanak, meni uyimga bo'g'yab kelyapsanmi? U qandaysan? E. Ichingdan bir narsa chiqib urar ekanmi? Lekin men tupurganman bunga. Echki jon, echki yemaniz. O'l, o'lib ket. Jichi qoldi joni. Jon, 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 kelgan yor o'ynaylik. Jon, jon, yor o'ynaylik. Mani qurollarga erishmagunimcha qo'ymayman. Puxya eshikni ochyapsanmi? Ha, oshpaz zombi. Endermenda ham xirro holati bor bo'lishi kerak. Просто Endermanni o'zini o'ldirish azobda. Azob xizmatini. Voydat. Voyda. O, bu. Hozir kunduz qilib olayda bitta. Hammangni qiraman. Iye, uyimga kirishyapsanlarmi? Hammang to'xtab chiqib olay. Iye. Jellotlar. Enderman qani? Enderman qani? Hoy Enderman. Qandirmen. Nima bu degani? Pishirilganidan bormi? Oy, pishirilgan narsa yo'q. Qara uxla. 5-kun. Oxirgi kun. Wow! Qandaysan Enderman? Ko'zingga qarab turib solaymi? Bum. Endermanni xirro qiyofasini bitta ko'raylik demoqchi edim. Hozir, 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 hozir. Enderman yo'q ekan xullas. Hammaga xayr, sabab o'rta bo'ldi. Mod kabi degan kanalimga xullas 5 kun yashadim.